Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Aktrisa Durdona Qurbonova Instagram sahifasida muxlislari bilan jonli efirda xonanda Imronning aktrisalar uchun kasting e'lon qilgani, Durdona Qurbonovani klipga chaqirmaganligi munosabati bilan o'z fikrini aytdi. Aktrisa Durdonaning ta'kidlashicha, Imronning xotini ruxsat bermaganligi uchun uni klipga chaqirmagan. Hattoki aktrisa o'zini to'yga taklif qilinmaganligi uchun juda ham o'fkalandi. Shuningdek, Durdona Qurbonova klipga o'zidan zo'r aktrisa topishiga qiziqayotganini aytib o'tdi. Do'stlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Agar video roligimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va kanalimizga